Assalomu alaykum. Akalar, ukalar, jaydari, sigirlar ishqibozlari. Akalar, sizlarga atalgan mana bir dona go'zalidan bor. Novvoskalla, to'rt yurak tishlari yosh. Yelinlari oq yelin. Mana akalar. Ko'p ham telefonimizda ideal chiqarib olmayapti. Bo'ylari 1.20 plus desak bo'laveradigan akalar. 1.20 dan past emas. Sigirimiz boladan ajradi akalar. Hozirgi kunda yemga 4 litr oshiqroq sut beryapti akalar. 4 litrga bersak bo'laveradi. Ko'tlari butun, kallalari chiroyli, novvos kalla. Akalar, sigiring bormi desa bor deydigan. Mana akalar. Yeyishlari o'ta xo'ra. Akalar, video syomkamiz Andijon shahar Marhamat tumanidan bo'lyapti. Vodiy bo'ylab dastavkalarimiz bor akalar. Chiroyli, tekkiz narsa. Akalar, puliga kelsak, sigirimizni 14,5 million so'm ozgina kami bor deyapmiz akalar. Xudo xohlasa vodiy bo'ylab dastavkalarni besplatniy qilib beramiz akalar. Chiroyli yosh, to'rt kurak, yuvoshliklari yuvosh, oq yelin chiroyli narsa. Bolasidan ajradi akalar sigirimiz. Ha, shuni evaziga ozgina oldiga yem-pem qo'yib sog'ilyapti. Mana aloqa uchun 50 kodi bilan 907 74 00 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar akalar. 50 kodi bilan 907 74 00 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Yana ham chiroyli qilib kelishtirib beramiz akalar narxlarini. Xudo xohlasa sigirimiz go'zal.